Alloh subhanahu va taoloning asmaul husno, go'zal ismlari silsilasidan birodarlar, navbatdagi darsimiz bugun Alloh taoloning Al-Muhaymin ismini dars qilib boshlaymiz. Alloh taoloning go'zal ismlaridan Al-Muhaymin. Al-Muhaymin ismi birodarlar, Alloh taoloning bu ismi Qur'oni Karimda bir o'rinda vorid bo'lgan. Astagfirullah. Huvallohu allazi la ilaha illa huval malikul quddusus salamul mu'minul muhayminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallohi amma yushrikun. Hashr surasi. U Alloh shunday zotdirki, hech qanday iloh yo'q. Faqat uning o'zi bordir. U yolg'iz podshohdir. Barcha ayb va nuqsondan pok, salomatdir. O'zi xohlagan bandalarini dunyo balo ofatlari va oxirat azobidan omon qilguvchidir. Bandalarning amallarini ko'rib kuzatib turguvchidir. Al-Muhaymin qudrat sohibidir, bo'yin sundirguvchidir, tanho kibr egasidir. Alloh ularning, mushriklarning shirklaridan pokdir. Demak, Alloh taoloning Al-Muhaymin ismi Qur'oni Karimda bitta oyatda vorid bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida bu ism vorid bo'lmagan. Mana endi Al-Muhaymin ismining lug'aviy ma'nosi. Al-Muhaymin kalimasi haymana fe'lidan ishtiqoq qilib olingan. Haymana ehtiyot qilish, g'amxo'rlik qilish, parvarish qilish, birov haqida qayg'urish, nazorat qilish, hukmron bo'lish, boshqarib turishlik ma'nolarini bildiradi. Demak, Alloh taolo Al-Muhaymin deganida boshqarib turuvchi, ehtiyot qiluvchi, g'amxo'rlik qiluvchi degan ma'nolarni bildirar ekan. Al-Muhaymin ismini mana ma'nolaridan. Alloh Al-Muhaymin, Ar-Raqib, Ash-Shahid. Buni ma'nosi qanaqa? Astagfirullah, ya'lamu sirra va akhfa. U Alloh sirni ham, eng maxfiy narsalarni ham bilur. Al-Muhaymin bo'lgan Robbimiz subhanahu va taolo shunaqa zotki, na osmonda va na yerda u zotga biror narsa maxfiy emas. Alloh taolo hamma narsani biladi. Oshkorasini ham, maxfiysini ham. Siz biladigan narsangizni ham biladi. Siz bilmaydigan narsangizni ham biladi. Sizga ma'lum narsani, maxfiy narsani ham biladi. Niyatingizni ham biladi. Hayolingizga nima kelib ketdi? Uni ham biladi. Hayolingizda nima turibdi? Buni ham biladi. Hayolingizga nima keladi? Uni ham biladi. Oxirgisini siz bilasizmi? Hayolingizga nima kelganini bilasiz, esdan chiqmasa. Hozir nima turganini bilasiz, lekin hayolingizga sal turib nima kelishini bilasizmi? Alloh uni ham biladi. Masalan, bir ishni qilib, shundan bir yaxshi natijaga erishmoqchisiz. O'sha ishni qilib, o'zingiz kutgan yaxshi natijaga erishishlik uchun sizda aniq, puxta, ishonchli ma'lumot bo'lishi kerak. Ma'lumot bor bo'lishi kerak. Shunda ishingizni nazorat qilasiz. Shunda bu ishingizni ustida qiladigan qaroringiz to'g'ri bo'ladi. Demak, bir ishni ihota qilishlik uchun u haqida to'g'ri ma'lumotingiz bo'lishi kerak. Masalan, tijoratingiz haqida. Foyda qilyapman-da o'ylayapsiz. Nazaringizda foyda bo'lyapti. Konteynerda yuk kelyapti, sotyapsiz, kelyapti, sotyapsiz. Nazaringizda foyda bo'lyapti. Foyda qilyapman deyapsiz, lekin aniq emas ma'lumotingiz. Zarar qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Ammo ma'lumotingiz noto'g'ri bo'lganligi uchun bilmayapsiz bu narsani. Demak, bir ishni idora qilib, ihota qilib boshqarishlik uchun, to'g'ri boshqarish uchun bu ish haqida to'g'ri ma'lumotingiz bo'lishi kerak. Alloh taolo idora qilayotgan, boshqarayotgan bu koinot haqida hamma ma'lumoti to'g'ri. Ikkinchidan, Al-Muhaymin har bir narsani aniq biladi. Hamma narsadan xabardor, hamma narsani biladi. Nima sodir bo'lgan bo'lsa biladi. Nima sodir bo'layotgan bo'lsa biladi va nima sodir bo'lsa kelajakda uni ham biladi. Endi nima sodir bo'lmagan bo'lsa uni ham biladi. Ana shu sodir bo'lmagan narsa agar sodir bo'lsa qanday bo'lishini ham biladi. Avvalda ham, hozirda ham, kelajakda ham, yo'qda ham biladi. O'sha yo'q bo'lsa qana bo'lishini ham biladi. Tushunarlimi?
1000 marta damlagan oshda, to'yda, power. Har safar damlab turib aytadiki, Xudo sharmanda qilma deydi. Bilmaydi-da, qanaqa chiqishini. 1000 marta o'sha 06 motorni yiqqan, 1000 marta ko'zini yumib yig'adi. Lekin yig'ib olib bosyapti nima deydi? Ha, ana onqir 1000 marta damlagan oshdi, 1000 marta motor qilgan, lekin bilmaydi nima bo'lishini. Ammo Alloh taolo hamma yo'qni biladi. Ey birodarlar, Alloh haqida ilmingiz ko'paygan sari, Allohning qudrati, ilmi, Alloh taoloning kimligini taniganingiz sari hayo qilishingiz ko'payadi Allohdan. Qanchalar tanisangiz, shunchalar uyalasiz Allohdan. Bir student aytayapti, men Allohdan qo'rqmayman deyapti. Yosh yigit, to'g'ri aytayapti, u haq, qo'rqmaydi. Nima uchun qo'rqmaydi? Tanimaydi-da. Buni misoli bog'bon 2 ga kirgan, 3 ga kirgan bolasini yetalab boqqa olib bordi. Bitta katta daraxtni soyasiga o'tkazib qo'yib, kirib ketdi daraxtlarning ichiga. Tog'da oldidagi katta bog'. Bir payt uzunligi bir 5 metr keladigan ilon so'diralib, hali 3 yoshar bolaning oldiga keldi. Bola qo'rqadi bundan, qo'rqmaydimi? Qo'rqmaydi. Nimaga qo'rqmaydi? Bilmaydi-da ilonni nimaligini. Dadasi ko'rsin 5 metrdan rangga o'chib ketadi, qochib qoladi. Ha, ana, u bola ilondan qo'rqmaydi, sababi bilmaydi-da ilonni, tanimaydi-da ilonni. Lillahil masalul a'la. Boyaga student Xudodan qo'rqmayman degan paytda u haq u. Chunki nima qilmaydi u? Bas al-muhammin bo'lgan Robbimiz Alloh subhanahu va taolo kuzatib turuvchi, ko'rib turuvchi, eshitib turuvchi. O'y hayollarimizdan xabardor. Esimizdan chiqib ketgan narsalarni biladi. Nafsini holatidan boxabar. Sirini ham, oshkorini ham biladi. Yolg'iz qolgandagi ishlarini ham biladi. Odamlarda oldi qilayotgan ishini ham biladi. Niyatingni bilib turadi. Demak, Alloh taoloning siz bilan biz haqimizdagi ilmi mutlaq. Butun borliq haqidagi ilmi mutlaq. Chunki u al-muhammin bo'lgan zot. Vallohu bi kulli shayin alim. Alloh barcha narsani bilguvchi bo'lgan zot. Alloh hamma narsani bilib turadi degan e'tiqodingiz mustahkam bo'lsa, Alloh taolo hamma narsadan xabardorligi, iymoningiz komil bo'lsa, bu ilm sizni Allohdan uyalishlikka, hayoga chaqiradi. Mustaqim bo'lishga majbur qiladi, uyalishga da'vat qiladi. Kim uyalmas ekan Allohdan? Tanimaganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Istahyu minallohi haqqal haya." Allohdan chinakamiga, rosakamiga hayo qilinglar. Sahobalar aytishdi: "Ya Rasululloh, inna nastahi valhamdulillah." Biz alhamdulillah Allohdan hayo qilamiz deyishdi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: "Bunday emas. Allohdan bo'lgan haqiqiy hayo, mana hozir hammamiz Allohdan uyalamiz deymiz. Allohdan uyalamiz deymiz. Mana Rasululloh aytib beryaptilar, u hayo qanaqa bo'lishligini. Bunday emas. Allohdan bo'lgan haqiqiy hayo boshni va undagi narsalarni saqlash. Har xil xayolni olib kelmaslik. Ko'ngilga har xil narsani olib kelavermaslik. Qorinni va u xohlagan narsalardan saqlash. To'g'ri kelgan narsani yeyavermaslik. O'lim va baloni eslashlik. Mana shu hayo. To'g'ri kelgan narsani hayol qilavermaysiz, to'g'ri kelgan narsani yeb ichavermaysiz va o'limni doim eslab turasiz. Rasululloh davom etdilar: "Kim oxiratni istasa, dunyo ziynatlarini tark qiladi. Bas kim shunday qilgan bo'lsa, tahqiq chindan Alloh taologa hayo qildi" dedilar. Hayo qilamiz ekanmi? Uchinchidan, al-muhaymin har narsaga qodir zot. Al-muhayminning yana bitta ma'nosi qudrat. Qodir, biladi va qudrati yetadi. Qudratda ikkita sharti bor. Qudratning ikkita sharti bor. Ilm va quvvat. Bilasan, bilgan narsani amalga oshirgani quvvating yo'q. Yoki quvvating bor, shu ishni qilishga biliming yo'q.
Tushunarli bo'ldi? Biliming bor, bilasan qanaqa qilishni, quvvating yo'q. Quvvating bor, nima qilishni bilmaysan. Bu insonlarda shunaqa. Bir odam bor, biladi, ammo ojiz. Yana bir odam bor, qudrati yetadi, ammo bilmaydi. Endi Al-Muhaymin bo'lgan Alloh taolo esa ham biladi, ham quvvati, qudrati bor. Bandani nima tuzatishini Alloh biladi. Bu bandani qanday qilib isloh qilishni ham Alloh biladi. Bir bemor bor, uni tabib ko'radi, dardini o'rganib chiqadi. U dardiga shifo bo'lishiga sabab dorini ham biladi. Ammo bemorga bu tabib shu dorini ichish kerakligiga ishontira olmayapti. Ana qudrati yo'q. Biladi dorini, lekin ishontira olmayapti yoki ichira olmayapti. Ammo Al-Muhaymin bo'lgan Alloh subhanahu va taolo bandani nima tuzatishini ham biladi va shu haqidagi ilmni bandaga bildirib ham qo'ya oladi va mana shu bilimni amalga oshirishlikka qudratni ham ato qilib qo'ya oladi. Sizni nima tuzatishini ham biladi. Shu bilimni sizga bildirib ham qo'ya oladi. Shuni amalga oshirishlikka quvvatni ham beradi. Masalan, vesni ozaytirish kerak. Ves ozayish kerak, bilamiz. Lekin nimamiz yo'q? Quvvatimiz, qudratimiz yo'q. Irodamizning kuchi yo'q. Sila vo'li yo'q. To'g'rimi? Mana ko'ring, mana biz ojizligimiz. Vesni ozaytirish kerak, qorinni kichaytirish kerak, ovqat kamroq yeyish kerak. Bu bilim. Lekin amalga oshirishchi? Unga nima yo'q? Quvvat yo'q. Bilasan kitob o'qish kerakligini. Kitob o'qishni yaxshi narsa. Bilasan, ammo amalga oshira olmaysan, o'qiy olmaysan. Nima yo'q? Qudrating yo'q. Endi savol. Bildingiz, amal qildingiz. Bildingiz, qudratingiz ham yetdi. Endi foyda topishingiz aniqmi? Aytdik, inson biladi, qudrati yo'q. Yoki qudrati bor, bilmaydi. Xo'p, biz aytyapmiz, ham bilding, ham qudrating yetdi, qilding. Endi foyda qilishing aniqmi? Yo'q. Bu ikkalasi sabab edi, xolos foyda qilishingiz uchun. Natija kimning qo'lida edi? Ishlarning hammasi Alloh taoloning qo'lida bo'ladi, birodarlar. Alloh taolo bildirdi, qudratni berdi, bildingiz, amal qildingiz, lekin baribir natija Allohning qo'lida. Ala ilallohi tasirul umur. Ogoh bo'lingizki, barcha ishlar yolg'iz Allohga qaytur. Al-Muhaymin ilmini chegarasi nihoyasi yo'q, qudratini cheki yo'q. Hamma ish uni huzuriga boradi. Hamma ishlarning oqibati ham uni qo'lida bo'ladi. Birodarlar, mana shunday ulug' Robbning muhabbati qasd qilinmaydimi? Mana shu Al-Muhaymin bo'lgan Allohning jannatidan umid qilinmaydimi? Jahannamidan qo'rqilmaydimi? Ogoh bo'lingizki, barcha ishlar yolg'iz Allohga qaytur. Asmaul husno silsila darslaridan birodarlar, Alloh taoloning Al-Muhaymin ismini o'qiyotganidek davom etkazamiz. Al-Muhaymin g'amxo'rlik qiluvchi, parvarish qiluvchi, tarbiyalovchi, ihota qiluvchi. Badavlat inson, katta tijorati bor, daromadi ham katta. Qo'lida yuzlagan odamlar ishlaydi. 3 qavatli uyi bor. Ichida hamma yo'g'i bor. Baseynidan tortib garajgacha, to'pli bo'lidan tortib oshxonasi xizmatkorlarigacha hamma yo'g'i bor. Kutilmaganda, o'ylamagan joyda ajali keladida vafot etadi. Mana endi bu hashamatda hammasidan ajrab qoladi. Mana endi uni uyi qabr. Qabr yo jannat bog'laridan bir bog' bo'ladi, yo do'zax chuqurlaridan bir chuqur bo'ladi. Birodarlar, Alloh taolodan taqvo qilish uchun, Alloh taolodan hayo qilish uchun qabrni eslab turish kerak. Ora-chorada qabristonga borib turish kerak. Qasd qilib to'xtab, kirib bir aylanib chiqish kerak. Toki Robbingizni esga soladi o'lim. Al-Muhaymin. Uning ilmini chegarasi nihoyasi yo'q, qudratini chegarasi yo'q. Hamma narsa uni huzuriga boradi,
hamma ish uning qo'lida. Al-Muhayminning ma'nolaridan 4-si haymana shafqat bilan nazorat qilish, rahmat bilan kuzatish, mehribonlik bilan ehtiyot qilishlik. Haymananing bir ma'nosi nazorat qilish, kuzatish, g'amxo'rlik qilish. Bolasi kasal bo'lib qolgan ona shu bolasini ustida qiladigan ishi haymana deyiladi. Kasal bo'lib qoldi, istamasi ko'tarildi. Nima qiladi? Doktorga telefon qiladi, dori olib keladi, ustida turadi. Injiqligiga qaramaydi, dorini ichiradi, qo'yingki, tuzatishga harakat qiladi. Onani o'zini kasal farzandiga mana shunday qattiq e'tibori, rahmati haymana deyiladi. Endi mana shu ishni siz bilan bizni sizda qilib turgan zot Al-Muhaymin bo'lgan Alloh subhanahu va taolo. Mehribon otani ham o'zini farzandining ustida haymanasi bo'ladi. Kim bilan yuribdi? Nima yeyapti? Nima kiyyapti? Uyga qachon kelyapti? Qachon ketyapti? Darsini bajardimi? Kimlar ulfati? Agar haqiqatan bu ota farzandiga muhabbati rost bo'ladigan bo'lsa, mana shunday nazorat qiladi. Bu nazorati qo'rqitish, bo'ysuндirish ma'nosida emas, balki rahm shafqat qilish, mehribonlik ko'rsatishlik ma'nosida bo'ladi. Haymanani birodarlar taqozosi mana shu bo'ladi. Endi Alloh taoloni Al-Muhaymin deyapmiz. Bandasiga bo'lgan rahmati, shafqati cheksiz. U bandalar o'zlariga mehribon bo'lgandan ko'ra Alloh ularga mehribonroq. Shuning uchun hech qachon o'zini bandasini Alloh taolo o'zini holiga tashab qo'ymaydi. Nazorat qiladi, kuzatadi, ularning foydasiga haris bo'ladi. 5-ma'nosi. Al-Muhaymin bo'lgan Alloh subhanahu va taolo o'zi nazorat qilib turgan, o'zini kuzatuvida turgan bandalarni himoya qiladi, saqlaydi. Mana aytdik, ota bolasiga mehribon, shuning uchun doim nazorat qilib turadi hamma yo'g'ini. Agar shu farzandi qilma degan ishini qilib qo'ysa, jazolaydi. Man qilgan ishlarga kirib qolgan bo'lsa, jazolaydi. Va mana shu jazolashligi otani shu farzandga bo'lgan mehribonligini dalaydi. Alloh ham bandasini kuzatib turadi. Shuning uchun undan biror bir xato sodir bo'ladigan bo'lsa, tezda jazolaydi. Chunki Alloh taolo Al-Muhaymin. Bandasini ustida haymanasi bor. Haymana nima edi? Muhabbat, shafqat, rahmat ko'rsatishlik. 6-dan. Al-Muhayminning 6-ma'nosi. Agar sen Al-Muhaymin bo'lgan Alloh bilan birga bo'lsang, sen g'oliblardan bo'lasan. Al-Muhayminning ma'nolaridan bittasi shu. Astagfirullah. Yamhullohu riba va yurbis sadaqat. Alloh sudxo'rlikni foydasini yo'q qiladi va sadaqalarning foydasini ziyoda qiladi. Baqara surasi. Agar sen Al-Muhaymin bo'lgan Alloh bilan birga bo'lsang, moling omonda. Chunki sen ribodan uzoqsan-da. Ribodan uzoq bo'lganidan keyin Alloh taolo molingni saqlaydi. Agar sen Al-Muhaymin bo'lgan Alloh bilan birga bo'lsang, g'olibsan. Senga pokiza hayot beriladi. Chunki Alloh taolo Qur'onda va'da qilgan. Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Kim meni eslatmamdan yuz o'girsa, bas u uchun tanglik hayoti bo'ladi. Tang hayot bo'ladi. Endi agar Alloh bilan birga bo'ladigan bo'lsang, senga pokiza hayot beriladi. E'tibor bersalar, meni eslatmamdan yuz o'girgan insonni kambag'al qilib qo'yaman, kasal qilib qo'yaman demayapti. Unga tang hayot beraman deydi. Endi tang hayot qanaqa hayot bo'ladi? Boy bo'lib turib ham, sog' bo'lib turib ham hayoti tang bo'lishi mumkin. Ammo sen Al-Muhaymin bo'lgan Alloh bilan birga bo'lsang, senga pokiza hayot va'da qilingan. Agar sen Al-Muhaymin bo'lgan Alloh bilan birga bo'lsang, senga nusrat, yordam, tavfiq keladi. Agar sen Al-Muhaymin bilan birga bo'lsang, haqiqiy kuluvchilardan bo'lasan. Haqiqiy kulish qachon bo'ladi? Oxirdagi kulgi haqiqiy kulgi bo'ladi. Kofirlar bu dunyoda kuladi. Mo'minlar oxiratda kuladi. Haqiqiy kulgi oxiratdagi kulgi. Alloh taolo aytadi: "Va innahu kana fi ahlihi masrura." Albatta u kofir dunyo hayotida o'zini oilasida shod va xurram edi. Hamma yo'g'i zo'r.
Yeyish ichishi bemalol, tani sog', qo'lini qayoqqa uzatsa yetyapti, xursand. Kular edi hayotda. Endi mo'minlarchi? Qiyomat bo'ldi, hisob kitob bo'ldi, jannatga kirdi. Alloh aytadi: "Va yanqalibu ila ahlihi masrura." Va o'zining jannatdagi ahli oilasiga shod va xurram holda qaytacak. Al-Muhaymin bo'lgan Alloh bilan birga bo'lsang. Nima degani bu? Men birgaman Al-Muhaymin bilan desangiz bo'ldimi? Yo'q. Ana shu Alloh taolo buyurgan ishni qilsangiz, qaytarganidan qaytsangiz, taqvoga intilsangiz, Rasulullohning sunnatini mahkam ushlasangiz, demak Alloh bilan Al-Muhaymin bilan birgasiz, binobarin siz g'oliblardan bo'lasiz. Haymananing katta ma'nolaridan ilm, qudrat, ishlarning oqibati, qo'shimcha ma'nolaridan shafqat, rahmat, omonat, intizom, davomiylik va nusrat. Mana qushning haymanasi. Ana shu jo'jasi ochilib chiqishi bilan uni ustidagi bir parvonaligini ko'ring. Tinmasdan ovqat olib keladi. Tinmasdan xizmatida bo'ladi. Xatardan himoya qiladi. Taomini, sharobini muhayyo qiladi. Mana shu qushning haymanasi deyiladi. Al-Muhayminning ma'nolaridan 7-si. Al-Muhaymin maxluqlarga xavfdan omonlik beradi. Mana Musa va Harun alayhimassalam bu ikkita ulug' payg'ambarni Alloh taolo Fir'avnning oldiga borib, uni haqqa da'vat qilishlikka buyurdi. Endi Fir'avn o'zini zamonasidagi eng katta zolim. Bu payg'ambarlar aytishdi. Astagfirullah. Qala robbana innana naxofu an yafruta alayna aw an yatgha. Ular aytishdi, Parvardigor, dar haqiqat biz agar uni senga iymon keltirishga chaqirsak, u shoshqaloqlik bilan bizni azobga giriftor qilishidan yoki battar tug'yonga tushishdan xavfdamiz. Xavotirimiz bor, qo'rqyapmiz dedi. Alloh nima dedi? Qala la taxofa. Qo'rqmanglar. Innani ma'akuma asma'u va ara. Men sizlar ikkovlar bilan birgaman. Eshitib, ko'rib turaman. Al-Muhayminning ma'nolaridan bittasi mana shu. Omonlik beradi xavfdan. Mana shu Alloh taolo omonlik beradi, saqlaydi degan ma'no Alloh taoloning Al-Mu'min ismida ham bor edi. Mana shu o'rinda Al-Mu'min ismi bilan Al-Muhaymin ismini ma'nosi bir-biriga yaqin bo'lyapti. Kuzatib turadi Alloh taolo bandalarini va o'zi nazorat qilib turgan bandalarini omonlikka chiqaradi, xavfdan saqlaydi. Onasi bilan turgan yosh bolani tasavvur qiling. 2 yashar, 3 yashar. Onasini qo'lini mahkam ushlab olgan, bir qadam jilmaydi, tamomiy xotirjamlikda. Qo'rqmaydi, xavotir yo'q. Sabab onasi yonida turibdi-da. Onasi unga mehribonligini biladi-da. Endi Alloh sizga mehribonligini bilsangiz-chi. Aytdik, mehribon ota, g'amxo'r ota bolasidan bir xato sodir bo'lsa, uni jazolaydi. Shu ishni takrorlamasligi uchun, xatoga kirmasligi uchun. Chunki yaxshi ko'radi-da. Mana endi Al-Muhaymin bo'lgan Alloh taolo ham mu'minlardan xato sodir bo'lsa, toyilishlik sodir bo'lsa, ularni balolarga uchratadi. Bir hikmat sababli. Alloh taolo ba'zida mu'min bandani mashaqqatga, dushmanga yoki zolimga tashlab qo'yadi. Nima uchun? Yomon ko'rgani uchunmi? Yo'q. Ulug' bir hikmat uchun. U hikmatda kimdir tushunadi, kimdir tushunmaydi. Kimdir biladi, kimdir bilmaydi. Kimdir tan oladi, kimdir tan olmaydi. Alloh taolo siz bilan bizga, onamiz bizga mehribon bo'lgandan ko'ra mehribonroq. Modomiki shu kunni berdimi? Demak, orqasida hikmat bor. Bu musibat yo gunohlarimiz ko'payib ketuvdi, ularni yuvish uchun keldi, yoki darajamizni Alloh taoloning huzurida ko'tarish uchun keldi. Ikkala holatda ham mu'min odam yutuqda bo'ladi. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Nimaga musulmonlar xor bo'lyapti har tomonda? Birodarlar, hikmati bor. Sababi bor. Alloh taolo aytadi, astagfirullah, "Va la tahsabannallaha g'ofilan amma ya'maluz zolimun. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar." Ey Muhammad alayhisalom, siz
Hargiz Alloh zolim kimsalarning qilayotgan amallaridan g'ofil deb o'ylamang. Alloh g'ofil emas, hamma yo'qda ko'rib turibdi. Faqat Alloh ularning jazolarini ko'zlari dahshatdan qotib qoladigan qiyomat kuniga qoldiryapti xolos. Sinov uchun, imtihon uchun. Zulm qilsa ham, birovning haqqini yesa ham, haddidan oshsa ham hech qanday balo kelmayapti. Musulmon haq bo'lib turib mazlum bo'lib qolyapti. Javob bera olmayapti. Haqqini undira olmayapti. Alloh bilmayapti buni demanglar. Bir katta tijorat do'konini tasavvur qilinglar. Mana shu katta tijorat do'konining xo'jayini ertalab hammadan burun o'zi keladi, do'konni ochadi, rastalarini ortiga o'tib, ishchilarni kuzatib turadi. Kassani orqasida o'tirib kuzatadi. Sotuvchilarning har bitta harakati, aytayotgan so'zi nazoratda. Endi mana shu qo'lida ishlayotgan sotuvchilarni xiyonatkorligi yoki omonatdorligi bila olamizmi buni? Yo'q, ustida kuzatayotganini ko'rib bilib turibdi-da. Ishdan haydab yuborishi mumkin. Demak, bu sotuvchilarning omonatdorligini yoki xiyonatkorligini bila olmaymiz. Mana endi hozir shunaqa bir do'konlar bor. Har bitta kiyimga, har bitta sotib olinadigan narsaga bir plastmassadan bir narsani qatirib qo'yadi. Agar shu narsani yechib olmasa, do'kondan olib chiqib ketayotgan eshigingizda bir apparatlar bor, chiyillab beradi, o'g'irlab ketyapti deb. Demak, magazinga kelgan klientlarni ham xiyonatkor yoki omonatdorligini bilib bo'lmaydi. Shunaqa chiyillaydigan jihozi bo'lmasa, inekin boyaga magazinga kirgan, do'konga kirgan xaridorning omonatdorligi sinaladi. Tovaringizni olib kelasiz, kassani oldida yechib oladi, keyin olib chiqib ketaverasiz. Endi boyaga do'konda egasi kassani ochib qo'yib, do'kondan chiqib ketdi nariga do'konga. Sotuvchi ko'rdi, kassa ochiq turibdi. Mana endi boyaga sotuvchining xiyonatkorligi yoki omonatdorligi sinaladi. Chunki kuzatayotgan hech kim yo'q, kassa ochiq turibdi, mana endi bilinadi. Aslida xo'jayin hech kimga bildirmasdan kamera qo'yib qo'ygan edi kassani ustiga. Xo'jayinda shunday chiqib ketishligi g'aflat deyiladimi? G'ofillik deyiladimi? Yo'q. U atay qilish deyiladi, o'zini g'aflatga solish deyiladi. Bu g'aflat nima? Umuman bexabar bo'lishlik, g'aflatda bo'lishlik. Bilmaslik, bexabarlik bilan o'zini bilmaslikka solishda orasida farq bor. Bu xo'jayinni qilgan ishi. Ishchilarni o'zini holiga tashlab qo'yish degani. Shu bilan sinaydi. Alloh taolo aytayapti, zolimlarning qilayotgan ishidan Allohni g'ofil demanglar. O'zini holiga tashlab qo'ydi sinash uchun. Jazosini nimaga bu dunyoda bermadi? Darrov qiyomat kuniga olib qo'ydi. Shuning uchun birodarlar, agar Alloh taolo bandalarga mana shunday bandalarni o'zini holiga tashlab qo'ymasa, imtihon qilishlikka imkon bermasa, sinovga fursati bo'lmasa, ularning kimisi kim ekanligini qayoqdan bilib olardik biz? Mana kassa ochiq turibdi, xo'jayin yo'q, mana endi shu yerda sotuvchini omonatdorligi sinaladi. Shuning uchun birodarlar, Alloh taolo bizni bir narsani qilma degan bo'lsa, demak o'sha narsani qilishga bizga imkoniyat bor-da. Shu bilan sinalyapti inson. Masalan, sizni toqatingizdan tashqari bo'lgan, sizni qo'lingizdan kelmaydigan ishni qilma demadi. Masalan, quyoshning nurini to'smanglar. Quyoshning issig'i yerga kelishiga qarshilik qilmanglar demadi, sababi qo'limizdan kelmaydi bu ish. Yoki yer o'qini aylanishiga xalaqit qilmanglar dedimi? Demadi, chunki bu qo'limizdagi narsa emas. Endi bir narsani qilishdan Alloh qaytardimi? Demak, mana shu narsani qilishga imkoniyatimiz bor. Shuning uchun Alloh taolo sinashga shu narsani qaytardi. Masalan, zino qilma dedi. Tarozidan urma dedi. O'g'illik qilma dedi. Yolg'on gapirma dedi. Ha, bular qo'limizdan keladi. O'shuning uchun man qildi. Shuning uchun ayrim odamlar Alloh taoloni g'ofil deb bo'lishadi. Sodir bo'layotgan voqea hodisalardan bexabar deyshadi. Bu kufr birodarlar. Alloh taolo bandalarni o'zini holiga tashlab qo'yapti, ularni sinashlik uchun. Alloh bormi? Adolat bormi? Musulmonlar qatl qilinyapti, boyligi talon-toroj qilinyapti. Alloh ko'rmayaptimi, bilmayaptimi? Alloh ham yo'qda ko'rib bilib turibdi, birodarlar.
Bo'lgan hamma narsani Alloh biladi. Bo'layotgan hamma narsani Alloh bilyapti. Kelajakda bo'ladigan ishlarni ham hammasini biladi. Bularni bari bir hikmat uchun, imtihon uchun. Johil bo'lgan, gumroh bo'lgan insonlar Alloh taoloni g'ofil deb o'ylashadi. Butun borliq birodarlar Alloh taoloning qabzasida. Hamma olamlar uni qudrati ostida. Butun haloyiq uni hukmi ostida. Hamma mavjudotlar uning ihotasi ostida. U har narsaga qodir bo'lgan zot. Hamma unga muhtoj, lekin u hech kimga muhtoj emas. Alloh uchun bironta bir qiyin ishi yo'q. Alloh taoloni hech narsa ojiz qoldirmaydi. Shuning uchun laysa kamithlihi shay'un va huwas samiul basir. Allohga o'xshash biror narsa yo'q. Biron narsa u zotga o'xshash emas. U eshitib ko'rib turuvchi bo'lgan zot. Shuning uchun al-muhaymin bo'lgan Robbing bilan birga bo'l, hukmiga itoat qil, sodiq quli bo'l, albatta g'olib bo'lasan. Dushman har qancha kuchli, qudratli bo'lmasin, har qancha texnologiyasi bo'lmasin, har qancha bo'lmasin, baribir hammasi Allohning qabzasida. Ularning qo'lidagi hamma imkoniyat ham Allohning ixtiyorida. Shunday bo'lyaptimi? Demak, Alloh izn beryapti shunga. Agar Alloh izn bermasa, ko'zini ochib yuma olmaydi ular. Demak, buning orqasida bir hikmati bor. Allohning payg'ambari Hud alayhissalom qavmi u zotning da'vatini qabul qilmaganidan keyin, adovati dushmanni qattiqlashgandan keyin dushmanligi nima dedi? Astagfirullah, fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Mana endi modomiki da'vatni qabul qilmadinglarmi? Hammanglar bir bo'lib, kechiktirmasdan menga qarshi bilgan hiylalarni qilinglar. Qo'lingizdan kelganini qilinglar. Inni tavakkaltu alalloh, robbi va robbikum. Sizlarni ham robbinglar, meni ham robbim bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. O'rmalagan narsa borki, hammasi Allohning qo'li ostida. Parvardigorim shak shubhasiz to'g'ri yo'l ustidadir. Birodarlar, Alloh taolo al-muhammin bo'lgan zot. Ko'rib turadi, kuzatib turadi, saqlaydi, ustida qoyim bo'ladi. Mana Qur'on haqida Alloh taolo shunday deydi. Qur'on ham muhaymin. Ihota qilib turadi. Nimani? O'zidan avval nozil bo'lgan ilohiy kitoblarni ihota qilib turadi. Astagfirullah. Va anzalna ilaykal kitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitabi va muhayminan alayh. Mana muhaymin degan so'z keldi. Qur'on ham muhaymin. Sizga esa ey Muhammad alayhisalom o'zidan oldingi kitoblarni tasdiqlovchi va u kitoblar ustida guvoh bo'lgan bu kitobni haqq rost nozil qildik. Demak, Qur'on o'zidan avval nozil bo'lgan kitoblarni tasdiqlovchi va muhaymin, ihota qilib turuvchi, ustida guvoh bo'lgan kitob. Al-Muhaymin ismiga aloqador bo'lgan oyatlar. Birinchi oyat. Astagfirullah. Ya'lamu ma yaliju fil ardi va ma yakhruju minha va ma yanzilu minas samai va ma ya'ruju fiha va huvar rohimul g'afur. U yerga kiradigan narsalarni ham, undan chiqadigan narsalarni ham, samodan tushadigan narsalarni ham, unga ko'tariladigan narsalarni ham bilur. U mehribon va mag'firatlidir. Ikkinchi oyat. Ya'lamu sirra va akhfa. Zero u Alloh sirni ham, eng maxfiy narsalarni ham bilur. Topadigan daromading aniq, oladigan oyliging, maoshing aniq. Shu narsa bilan muayyan holatda turibsan, yaxshi holatda turibsan. Topish tutishing hozir bugungi kundaqa ibodatdasan, taqvodasan, haromdan uzoqsan. Yaxshi holating. Endi to'satdan qo'lingga 50 million dollar kelib tushdi. Yana shu taqvoyingda, ibodatingda tura olasanmi? Endi o'zgarib qolmaysanmi? Uni ayta olmaysan. To'g'rimi? Yo bir yer kavlayotib katta bir xazina chiqib qoldi yuzdan. 50 kilo tilla chiqib qoldi. Hozir holating shu, daromading aniq, faloncha oylik olasan. Shu holatda ibodatda, taqvoda turibsan. Demak, mana shu holating zo'r.
endi qo'lingga katta dunyo kelganda ham shunday tura olasanmi? Masjidga kela olasanmi? Mahallangda yashayverasanmi? O'zgarib ketmaysanmi? Buni bila olmaysan. Buni kim biladi? Alloh taolo aniq biladi. Shuning uchun Parvardigor qaysi narsa menga yaxshiligini sen mendan ko'ra yaxshiroq bilasan. O'shuning uchun menga yaxshilikni bergin. O'shuning uchun eng zo'r duo Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar. Yaxshilikni so'radingizmi? Demak, shu holatingiz yaxshi ekan. Ya'lamu sirra va akhfa. Zero u Alloh sirni ham, maxfiy narsani ham bilar. Bo'lganda yaxshilikda baribir domla. Yaxshi edi, musulmonda kambag'al bo'lganidan boy bo'lgani yaxshi. Men za. Boy bo'ling, bo'p keting, men zaman. Lekin qana kafolat taqvoda qolishingizga. 3-oyat. Innalloha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi va la fis sama. Albatta Allohga na yerdagi va na ko'kdagi, samodagi biror narsa maxfiy emasdir. U narsa kattami, kichikmi, yangimi, eskimi, jismmi, javharmi, arazmi farqi yo'q. Alloh taolo hamma yerda bilib turadi. Niyatingizni ham bilib turadi. 4-oyat. Ya'lamu xoinatal a'yun. Alloh ko'zlarning xiyonatini ham bilar. Ko'p qavatli imoratda 10-etajda turibsiz. Ro'parazdagi imoratda 10-etajida yarim-yalang'och ayol balkonga chiqdi. Uni ko'rayotganingizni hech kim bilmaydi. Ko'zingizga tegganingizni ham, loq qilib qarab turganingizni ham hech kim bilmaydi, Allohdan boshqa. Shunda nima qilasiz? Ko'zingizga tegasizmi yoki tomosha qilib turaverasizmi? Mana shu xiyonatni hech kim bilmaydi. Alloh bilib turadi. Chunki Alloh taolo ihota qilib turadi, nazorat qilib turadi, kuzatib turadi, chunki al-muhaymin bo'lgan zot. Zarurat bo'ldi, bir ayolni erkak tabib ko'rishga to'g'ri kelyapti. Musulmon tabib. Zarurat bo'ldi. Ana shu og'riyotgan a'zosinigina ko'rishlikka haqqi bor. Endi shu yerda avratiga, boshqa joyga qarab qo'yganingizni, o'sha tabibni qarab qo'yganligini kim biladi? Hech kim bilmaydi Allohdan boshqa. Ya'lamu xoinatal a'yun. Alloh ko'zlarning xiyonatini biladi. Saratonda roza tutasiz. Rosa chanqagansiz. Uyga kirasiz peshinda. Uyda muzdek suv turib talading deydi. Nima to'sadi sizni o'sha suvni ichishdan? Allohga bo'lgan iymonmi? Alloh taolo hamma yerda bilib turadi degan iymonmi? Ya'lamu xoinatal a'yuni va ma tukhfis sudur. Birodarlar, agar biz al-muhaymin bo'lgan Alloh bilan birga bo'lsak, g'olibmiz, saqlanganmiz, tavfiqqa egamiz, saodatlimiz, kuchli, quvvatlimiz, hayotimiz pokiza. Alloh taolo aytadi hadis qudusiyda: Men podshohlarning egasi va podshohlarning podshohiman. Podshohlarning qalblari meni qo'limda. Albatta agar bandalar menga itoat qilishsa, ularning podshohlarining qalblarini ularga nisbatan yumshoq va rahmatli qilib qo'yaman. Podshohlarni o'zini xalqiga qilayotgan muomalasi bandalarni Alloh bilan qilayotgan muomalasiga bog'liq. Va albatta bandalar agar menga osiy bo'lishsa, podshohlarning qalblarini ularga nisbatan qahrli va nafratli qilib qo'yaman. Shuning uchun Alloh taolo aytayapti, podshohlarni qarg'ashlik bilan o'zlaringizni ovora qilmanglar. Podshohlarni qarg'ab o'zinglarni ovora qilmanglar. Ularga salohiyatni tilab duo qilinglar. Bas ularning salohiyati, podshohlarning salohiyati sizlarning salohiyatinglar bilandir. Alloh taoloni bandalarga qilayotgan muomalasi, bandalarga bo'lgan rahmati yoki g'azabi podshohlarga qilayotgan muomalasidan bilinadi. O'shuning uchun podshohni qarg'amanglar. Podshohni qarg'amanglar. Podsho Alloh taoloni sizlarning ahvolatiga qarab turib beradigan nimasi yo mukofoti, yo jazosi. Bas ularning salohiyati sizlarning salohiyatingiz bilandir. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Alloh taoloning go'zal ismlaridan, Asmaul Husno silsila darslaridan
Alloh taoloning Al-Muhaymin ismini dars qilayotgan edik, davom etkazamiz. Al-Muhaymin. Al-Muhaymin ismini o'ziga mana haymana so'zidan olinadi, haymana fe'lidan. Ehtiyot qilish, g'amxo'rlik qilish, birov haqida parvarish qilish, qayg'urish, nazorat qilish, kuzatish, hukmron bo'lish, boshqarish. Demak, al-muhaymin deganda mana shu ma'noni tushunamiz. Birinchidan, al-muhaymin uchun biron narsa maxfiy emas va biron narsa maxfiy bo'la olmaydi. Mana avvalgi darsimizda aytdik, astagfirullah, innalloha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi va la fis sama. Albatta, Allohga na yerdagi va na osmondagi biron narsa maxfiy emasdir. Alloh taolo hamma yo'lda bilib turadi. Chunki Alloh al-muhaymin. O'zini haymanasi, nazorati, parvarishi va g'amxo'rligiga olgan o'zini qullarini foydalarini yuzaga chiqaradi. Al-muhaymin hamma ishlarning oqibati uni huzuriga qaytadi. Hamma ishlarning oqibati uni huzuriga qaytadi. Alloh taolo aytayapti: "Ala ilallohi tasirul umur." Ogoh bo'linglar, hamma ishlar Alloh taologa qaytadi. Zolim ham Alloh oldiga boradi, mazlum ham. Haqini oldirgan ham, birodar haqini yegan ham. Qon oqizgan ham, qoni oqizilgan ham. O'zini qudratida, kuzatuvida, g'amxo'rligida, parvarishda bo'lganlarni Alloh taolo saqlaydi, himoya qiladi. Mana Qur'onda Alloh subhanahu va taoloning mana shu ismiga aloqador bo'lgan bir qancha oyatlar bor, o'qiymiz. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi va min xalfihi yahfazunahu min amrillah. Uning, ya'ni har bitta insonning oldida ham, ortida ham ta'qib qiluvchi farishtalar bo'lib, ular Allohning amri bilan uni saqlab, muhofaza qilib tururlar. Har bitta odamni himoya qilib turgan farishtalari bo'ladi. Oldidan ham, orqasidan ham himoya qilib turadi. Kishi qanchalik taqvoli, halol, Alloh rozi bo'lgan banda bo'lar ekan, bu saqlaydigan farishtalari shuncha ko'p bo'ladi. Uni ta'qib qiluvchi, saqlovchi farishtalari bor. Ikkinchi oyat. Innalloha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi va la fis sama. Albatta Allohga na yerda va na ko'kda biron narsa maxfiy emas. Uchinchi oyat. Ya'lamu ma yaliju fil ardi va ma yakhruju minha. U Alloh yerga kiradigan narsalarni ham, undan chiqadigan narsalarni ham biladi. To'rtinchi oyat. Vallohu bi kulli shay'in alim. Alloh barcha narsani bilguvchi bo'lgan zotdir. Allohning ilmi mutlaq. Avval bo'lgan narsalarni biladi. Hozir bo'layotgan narsalarni biladi. Kelajakda bo'ladigan narsalarni biladi. Bo'lmagan narsalarni ham agar bo'lsa qanday bo'lishini biladi. Chunki Alloh taoloning ilmi mutlaq ilm. Keyingi oyat. Va ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu va tawakkal alayh. Oyat juda ham bir nozik ma'nosi. Ma'nosi juda ham nozik. Siz bilan biz Alloh taolo ibodat qilishga buyurdi. Lekin ibodat qilishga buyurishdan avval qalbimizni xotirjam qilib qo'ydi. Qarang, ilayhi yurja'ul amru kulluhu. Hamma ish Alloh huzuriga qaytib boradi. Siz nima qiling? Unga ibodat qiling. Ibodatga buyurishdan avval hamma ish meni qo'limda deyapti. Men hal qilaman hamma narsani. Shuning uchun ibodatingni qil va Allohga suyan deydi. Qanday qilib Alloh taolo sizni ishingizni palonchiga topshirib qo'yib turib ibodat qil deydi? Yo'q, meni qo'limda hamma yo'q. Men aytganimni qil, ibodatingni qil, keyin tavakkul qil, keyin tashab qo'y natijani. Keyingi oyat. Lahul xalqu val amr. Ogoh bo'lingiz kim? Yaratish va buyurish faqat unikidir. Keyingi oyat. Allohu xoliqu kulli shay'in va huwa ala kulli shay'in vakil. Alloh barcha narsaning yaratuvchisi va u hamma narsaning ustidan vakil, homiydir. Al-Muhaymin.
Mahluqotlarning hammasini ishi uni qo'lida. Sendan yuqori bo'lganlar bor, sendan past bo'lganlar bor. Sen bilan teng bo'lganlar bor. Ularning hammasining ishi Allohning qo'lida. Senga yaqin bo'lganlar bor, sendan uzoq bo'lganlar bor. Zaiflar bor, quvvatlilar bor, boy, faqirlar bor. Hammasining ishi Alloh taoloning qo'lida. Chunki aytayapti, hamma ishlar Alloh taoloning o'ziga qaytarilur. Keyingi oyat. Va huvallazi fis-samai ilahun va fil ardi ilah. U shunday zotki, u Alloh osmonda ham iloh, yerda ham iloh bo'lgan zotdir. U hikmat egasi va bilguvchidir. Al-Muhaymin ismiga aloqador bo'lgan oyatlar. Ma lahum min dunihi min waliyyin va la yushriku fi hukmihi ahada. Odamlar uchun undan o'zga biron do'st madadkor yo'qdir. U o'z hukmida hech kimni sherik qilmas. Alloh o'zi hal qiladi. Fa'alul lima yurid. Xohlaganini qiladi. Keyingi oyat. Yadullohi fawqa aydihim. Allohning qo'li ularning qo'llari ustida bo'lar. Iymon e'tiqodi zaif bo'lgan odamlar gumon qilishadi. Shunaqa deb o'ylashadi. Nima deb o'ylaydi? Ana shu mansabdorlarning qo'lida hamma ish. Ana shu quvvat egalarining qo'lida hamma ish deb o'ylashadi. Alloh taolo seni ishingni ularning qo'liga topshirib qo'yib ibodat qil dermidi? Meni qo'limda deyapti Alloh taolo hamma ish. Sen ibodatingni qil deyapti. Shuning uchun birodarlar, Al-Muhaymin bu ilmning cho'qqisi, nihoyasi, kamoli va tamomi. Keyingi oyat. Va auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Musa alayhissalom bilan bo'lgan Rabboniy inoyat Al-Muhaymin ismining ko'rinishlaridan bittasi. Mana Firavun tush ko'rdi. Tushida Banu Isroildan tug'ilgan bir chaqaloq uni mulkini yo'q qilishidan xabardor bo'ldi. Mana endi hukm qildi. Muammosini hal qilishlik ikki og'iz so'zi. Nima qildi? Banu Isroildan tug'ilgan har bitta o'g'il bola chaqaloq qatl qilinsin. Kim doyalardan ana shu o'g'il bolaning tug'ilganini bilib turib xabar bermasa, u ham o'rnida qatl qilinsin. Ish Firavunning qo'lida ekanligi o'xshayaptimi? Demak, Firavun ish meni qo'limda deb o'ylayapti. Lekin ish kim qo'lida? Al-Muhaymin bo'lgan Alloh taoloning qo'lida. Musa alayhissalomning onasi tug'di Musa alayhissalomni. Va qo'rqdi. Agar ovozi chiqsa, tug'ilgani bilinib qolsa, Firavunning askarlari keladi, o'g'il bola ekanligini ko'rsa qatl qiladi. Endi Alloh taoloni qarang. Astagfirullah. Va auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Biz Musoning onasiga vahiy qildikki, uni emizavergin. Fa idza khifti alayhi falqihi fil yam. Bas qachon qo'rqsang, uni daryoga tashlagin. Daryoga tashlash o'limi naq o'zi-yu. Lekin daryo cho'ktiradi agar Alloh xolasa. Alloh xolamasa daryo cho'ktirmaydi. Chaqaloq Musa alayhissalom idishga solindi, suv yoqizildi. Idish Allohning amri bilan harakatlandi. Suv bu idishni olib ketyapti. Suvni qayerga oqizish ham kim ishi? Voy birodarlar, hamma ish Al-Muhaymin bo'lgan Allohning qo'lida. Kim aytgani bo'ladi? O'shuning uchun biroz sizni qo'rqitsa, vahimaga solsa, boshida ayting shu gapni. Hamma yo'lda qilib olib qo'lidan hech narsa kelmay nochor qilgani Xudoning aytgani bo'ladi bu yo'q. U nochorlikdan aytmaylik uni. Boshida aytaylik. Seni oq qilib yuboraman, ko'k qilib yuboraman, ana qilib yuboraman desa, aka. Ha, o'sha. Aka, osmon qo'lingizda bo'lsa tashlab yuboring. Allohning aytgani bo'ladi. Muhimi harom ish qilmayapman. Muhimi Allohning aytganidan chiqmayapman. Undan keyin nima bo'lsa Allohning xohishi bo'ladi deysiz. Oyatning davomini qarang. Astagfirullah. Va la taxafi va la tahzani inna radduhu ilayki va ja'iluhu minal mursalin. Qo'rqmagin, qayg'urmagin, zero biz uni tirik holda senga qaytaramiz va uni payg'ambarlardan qilamiz. Nil daryosi
ichiga bola solingan idish oqib ketyapti. Alloh taolo o'zi boshqaryapti. Idish qayerga borib to'xtadi? Fir'avnning ana shu Nilni bo'yiga qurilgan saroyning oldiga borib to'xtadi. Nima uchun boshqa tomonga yoqib ketmadi? Nima uchun cho'kib ketmadi? Nima uchun ayni Fir'avnning qasriga bordi? O'zi aslida bolam ana shu zolimni qilichiga tushib qolmasin deb turib oqizganmidi? Endi Allohning xohishini qarang. Shu Fir'avnni halokatiga sabab bo'ladigan odam Fir'avnni qasrida katta bo'lish kerak. Bu kimning xohishi? Ana shu bolani qatl qilishlikni o'ziga maqsad qilib olgan Fir'avnni holini tomosha qilingki, Alloh taoloning qudratini tomosha qilingki, bor qudratini shu bolani o'ldirish uchun sarf qiluvdi. Allohning xohishi boshqa edi. Ayni o'zini qasrida katta bo'ldi. Shuning uchun Allohning xohishi hamma xohishdan ustun bo'ladi. Alloh xoladi nimani? Shu Fir'avnni Musa alayhissalom sababidan halok bo'lishini va shunday bo'ldi. Shu vaqtda Fir'avnning ayoli daryoda sohiliga keldi, haligi bolani ko'rdi, Alloh qalbiga muhabbat solib qo'ydi. Nima dedi? La taqtuluhu asa an yanfa'na. O'ldirmanglar buni. Shoyat bizga bir foydasi tegib qolsa. Shu bilan tirik qoldi. Shuning uchun birodarlar, Allohning xohishi hamma xohishdan ustun. Uni mulkida uni o'zini xohishdan boshqa hech kimning xohishi bo'lmaydi. Chunki hamma ish al-muhaymin bo'lgan Alloh taoloning qo'lida. Alloh xolasa, agar seni o'zining haymanasiga olsa, o'zini himoyasiga, parvarishiga, g'amxo'rligiga olsa, arzimagan sabab bilan katta musibatdan saqlab qo'yadi. Ana Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr Siddiq bilan g'orda o'tirganlarida ana shu mushriklar bilan payg'ambarimiz o'rtasida o'rgimchakda to'rilar bor degan rivoyatlar bor. Agar Alloh halok qilishini xohlasa-chi, arzimagan narsa sabab bo'ladi. Ana oxir zamonga borganda Yajuj Majujga hech kimni quvvat yetmaydi qarshi turgani. Yer yuzini tamomiy egallaydi, fasodga to'ldiradi. Alloh taolo nima qiladi? Bo'ynidan bir qurtni chiqarib qo'yadi, shu qurt hammasini halok qiladi. Bu oyatda ikkita buyruq bor. Ikkita qaytariq bor, ikkita bashorat bor. Bu Qur'onning kalomdagi e'jozi, mo'jizasi. Birinchi buyruq: an ardi'ay, emizgin. Ikkinchi buyruq: fa'alqihi fil yam, daryoga oqizgin. Birinchi qaytariq: la tahofi, qo'rqmagin. Ikkinchi qaytariq: vala tahzani, mahzun bo'lmagin. Endi ikkita bashorat qoldi. Inna radduhu ilayki, birinchi bashorat: men tirik qaytarib beraman qo'lingga bolangni. Ikkinchi bashorat: va ja'iluhu minal mursalin, uni payg'ambarlardan qilaman. Ya Alloh, bu qanaqa e'joz, qanaqa mo'jiza. Lug'atdagi bir ulug' mo'jiza. Bitta gapda, bitta jumlada ikkita buyruq, ikkita qaytariq, ikkita bashorat bor. Bu Musa alayhissalomga bo'lgan Alloh taoloning in'omi edi, rahmati edi, marhamati edi va haymanasi edi. Alloh taolo al-muhaymin bo'lgan zot. Ehtiyot qiladi, g'amxo'rlik qiladi, parvarish qiladi, nazorat qiladi, hukmron bo'ladi va boshqarib turadi. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Va barakatuh. Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlaridan birodarlar, Asmaul Husno silsila darslaridan Robbimiz subhanahu va taoloning Al-Muhaymin ismini o'qiyotgan edik. Bugun oxirgi darsimiz. Al-Muhaymin. Haymana degan so'zni ma'nosi ehtiyot qilish, g'amxo'rlik, parvarish, birov haqida qayg'urish, nazorat qilish, kuzatib turishlik, boshqarib turishlik ma'nolarini bildiradi. Robbimiz subhanahu va taolo Al-Muhaymin bo'lgan zot. Mana o'tgan darsimizda oxirgi aytgan narsamiz, Alloh taolo Musa alayhissalomning onasiga vahiy qildi. Agar qo'rqsang, bolangni suvga solgin, oqizgin.
Albatta biz uni senga qaytarib beramiz va uni payg'ambarlardan qilamiz. Alloh azza va jalla Musa alayhissalomni o'zining haymanasiga oldi. Alloh al-Muhaymin bo'lgan zot o'zining haymanasiga oldi. Musa alayhissalomni qatl qilishlikka chaqlangan qilichlar, pichoqlar chopish o'rniga Musa alayhissalomning xizmatini qiladigan qilib qo'ydi. Alloh taolo. Shuning uchun Alloh taolo o'zining haymanasiga olgan bandasini hech qachon tashlab qo'ymaydi. Al-Muhaymin muhabbat, shafqat va rahmat g'amxo'rligi, parvarish qilishi, ehtiyot qilishi. Demak, Al-Muhaymin ismining ma'nolaridan, furu'laridan rahm, shafqat va muhabbat. Kasal bo'lib qolgan 3 yoshar bolani tasavvur qiling. Onasi bolasining ustida parvona bo'ladi. Girdi-kapalak bo'ladi. Uxlamaydi. U yoqqa yuradi, bu yoqqa yuradi. Hali isitmasini o'lchaydi, hali doriga yuradi. Mana shu g'amxo'rlik onani mana shunday bolasiga g'amxo'r bo'lishligi haymana deyiladi. Shafqat va muhabbat g'amxo'rligi. Al-Muhaymin saqlovchi bo'lgan zot. Alloh taolo Musa alayhissalomni, chaqaloq Musa alayhissalomni qanday saqlab qo'yganiga mana guvohi bo'ldik. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi, astagfirullah. Fallohu xoyrun hafizo va huwa arhamur rohimin. Zotan Alloh eng yaxshi saqlaguvchidir va u zot mehribonlarning mehribonrog'idir. Mana birodarlar, hammamiz ham bola deb chaqa qidirib yuribmiz. Bolalarim deb chaqa qidirib yuribmiz. Tirikchilik deb yuribmiz. Bizni farzandlarimizga qilayotgan haymanamiz bu. Ular haqida qayg'urayotganligimiz, ular haqida g'amxo'rlik qilayotganligimizdan-da bu. Asarlarda keltiriladi, qiyomat kunida Alloh taolo bir bandaga aytadi: "Ey bandam, men senga keng mol dunyo berganman. Boy qilib qo'ygan. Nima ish qilding shu boyliging ustida?" U banda aytadi: "Parvardigor, mendan keyin bola chaqalarim kambag'al bo'lib qiylanib qolishmasin deb u puldan infoq qilmadim." Alloh taolo aytadi: "Axir meni quvvat egasi ekanligimni, meni Razzoq ekanimni bilmaganmiding? Sendan keyin sen qo'rqqan narsani farzandlaring ustiga tushirdim." Alloh taolo o'zini haymanasiga olganida, o'zini ihotasiga olganida, parvarishiga olganida bu farzandlari kambag'al bo'lib qolmas edi. Ota o'lganimdan keyin qiylanib qolmasin bolalarim deb turib sarflamadi dunyosini Alloh roziligi yo'liga. Lekin kambag'al bo'laverdi. Yana bir bandaga aytadi: "Ey banda, senga boylik berdim, nima ish qilding?" U banda aytadi: "Parvardigor, sen rahimlilarning rahimlirog'i ekaningga va eng yaxshi saqlovchi ekaningga ishonchim sababli molimni muhtoj va miskinlarga infoq qildim" deydi. Birinchi boy ham o'ldi, baxil bo'lsa ham, ikkinchi boy ham o'ldi, saxovatli bo'lsa ham. Alloh taolo aytadi: "Sendan keyin bolalaringni saqlovchi o'zimman." Kahf surasiga qaytamiz. Xizr alayhissalom, Musa alayhissalom ikkala payg'ambar bir devorni tikka qilib urib qo'yishdi. Nimaga urdik bu devorni tikka qildik? Egasini topib xizmat haqini olmaymizmi deganida Musa alayhissalom. Xizr alayhissalom aytdi: "Bu devor ikkita yetim bolaning devori edi. Ostida xazina bor edi. Bu yosh bolalar hozir agar devor yana nurab yiqilsa, xazina ochilib qoladi. Xazinasini himoya qilishlik bolalarning imkoniyatida emas. To balog'atga yetib o'zlari kavlab olgunga qadar devorni tikka qilib qo'yishlikni Alloh amr qildi" dedi. Nima uchun desa, fakana abuhuma soliha. Bu ikkita yetim bolaning ota-onalari yaxshi odamlar edi deydi. Ana Allohdan taqvo qilgan solih banda o'tib ketgandan keyin bunaqa solih bandani farzandlarini Alloh nima qilmas ekan? Zoyi qilmas ekan. Hamma ish Allohning qo'lida. Chunki Alloh taolo al-Muhaymin bo'lgan zot. Yusuf alayhisalomning akalari nima qilishdi bu ukasini? Quduq qirg'itishdi o'lishi uchun. O'ldimi? Yo'q. Nima uchun o'lmadi? Al-Muhaymin bo'lgan Alloh taolo o'zining haymanasiga olgan edi Yusuf alayhisalomni. Chunki fallohu xoyrun hafizo.
eng yaxshi saqlovchi bu Alloh taolo edi. Oqibat nima bo'ldi? Misrning vaziriga aylandimi? O'shuning uchun birodarlar, Allohdan qolmaylik. Otamizning puli Alloh biladi, bizga qoladimi, yo'qmi? Alloh biladi, taqdirimizga yozganmi, yo'qmi? Allohdan qolmaylik. Mana shu Yusuf alayhissalom qissasida Alloh taolo aytadi: Astagfirullah. Vallohu g'olibun ala amrihi valakinna aktharon nasi la ya'lamun. Alloh o'z ishida g'olibdir, lekin odamlarning ko'pi buni bilmaydi. Akalari nima hiyla qilishdi? Alloh aytgani bo'ldi. Hali tug'ilmagan Musa alayhissalom chaqaloqni o'ldirgani Fir'avn o'zini zamonasidagi eng kuchli podshoh harakat qildi. Banu Isroildan tug'ilgan har bitta chaqaloq qatl qilindi. Lekin vallohu g'olibun ala amrihi, Alloh o'zini ish ustida g'olib. Nima bo'ldi? Ana shu Fir'avnning halokatiga sabab bo'ladigan Musa alayhissalom Fir'avnning saroyida katta bo'ldi. Chunki Alloh aytgani bo'ladi-da. Endi musulmon kishi Alloh taoloning mana shu go'zal ismlaridan o'ziga ulush nasibi olishligi kerak. Siz rahimli bo'lsangiz mahluqotlarga, mana shu amalingiz bilan Ar-Rohim bo'lgan Allohga yaqin bo'lasiz. Agar siz adolatli inson bo'lsangiz, mana shu ishingiz bilan Al-Adl bo'lgan Robbingizga yaqinroq bo'lasiz. Agar hikmat bilan ish tutadigan bo'lsangiz, Al-Hakim bo'lgan Robbingizga yaqin bo'lasiz. Valillahil asmaul husna fad'uhu biha. Mana shu go'zal xulqlarga ega bo'lib, shu go'zal xulqlarni o'zimizda paydo qilishlik biz uchun vasila. Bizni Allohga yaqin qiladigan vasila bo'ladi. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu taqulloha va butaghu ilayhil vasilata. Ey mu'minlar, Allohdan qo'rqingiz va unga yaqin bo'lish yo'lini izlangiz, vasilani izlangiz. Mana shu go'zal ismlardan o'zimizga ulush olamiz. Ana shu xulqlarni o'zimizda paydo qilamiz. Shu amalimiz, shu xulqimiz bizni Allohga yaqinlashtiradigan vasila bo'ladi. Mo'min banda, musulmon banda al-muhaymin bo'lgan Robbisidan boshqalarga qarab yuzlanmasligi kerak. Agar siz Robbingizni qanday ulug' zot ekanligini, uni muhaymin ekanligini biladigan bo'lsangiz, boshqalarga suyanmay qo'yasiz. Boshqalarga suyanmaysiz, ishonmaysiz, umid bog'lamaysiz, qo'rqmaysiz. Mana shu joyda birodarlar, ikkita bir nozik ma'no bor. Allohni go'zal ismlaridan olgan ulushing bilan o'zingni bezaysan. Ikkinchisi, faqatgina uni o'ziga iqbol qilasan. Alloh taolo al-muhaymin bo'lgan zot. Bandalari, mahluqotlari haqida ilmi komil. Rahbar bo'lgan, boshqaruvda bo'lgan bir odam mana shu boshqaruvi to'g'ri, muvaffaqiyatli bo'lishi uchun qo'l ostidagilar haqida qo'lida to'liq ma'lumoti bo'lishi kerak. To'g'ri informatsiyasi bo'lishi kerak. Xo'p, ota oilani boshqaryaptimi? Demak, oila a'zolari haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish kerak. Oilasi, farzandlari haqida qayerga boryapti, qayerga kelyapti, kim nima bilan mashg'ul, o'g'lini do'stlari kim, kimlar bilan muomala qilyapti, nimaga uyga kech qaytyapti. Agar farzandlari haqida, oilasi haqida mana shu ma'lumotlari to'g'ri bo'lmasa, ularni ustiga yurgizadigan siyosati ham to'g'ri bo'lmaydi. Biz bu yerda hali bo'ysundirishlik, qahr qilishlik nazoratini aytmayapmiz. Mehribonlik, rahim, shafqat, muhabbat nazoratini aytyapmiz, birodarlar. Demak, oilani to'g'ri idora qilishlikda, farzandlarni to'g'ri tarbiya qilishlikda qo'limizda ma'lumotlarning sahih bo'lishi juda ham muhim. Chunki sizga noto'g'ri ma'lumot kelib qolgan bo'lsa, tekshirilmagan noto'g'ri ma'lumot kelib qolsa, sizni qabul qiladigan qaroringiz ham noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun aytyapmiz, rahbar odam, ota odam to'g'ri ma'lumotlarga ega bo'lishligi kerak bo'ladi. Mana Sulaymon alayhissalom oldiga hudhud qushi uchib keldi. Saba mamlakatidan kelib falon holatda ekan,
Ularning malikasi bor ekan, katta arshi bor ekan, Allohni qo'yib quyoshga sig'inishar ekan dedi. Ma'lumot keldi. Sulaymon alayhisalom darrov ishondimi? Nima dedi? Qola sananzur. Ko'ramiz. Asadaqta am kunta minal kadibin. Sen rost so'zladingmi yoki yolg'onchilardan bo'ldingmi? Hay ham demayapti, ishonib darrov, yo'q ham demayapti, ishonmasdan. Balki ko'ramiz deyapti. Shuning uchun ota o'zini oilasida, rahbar o'zini korxonasida, muallim o'zini sinfida to'g'ri ma'lumotlarga ega bo'lishligi juda ham muhim. Al-Muhaymin ismidan olishimiz kerak bo'lgan muhim nuqtalardan bittasi mana shu. Hikmatli boshqaruvda ma'lumotlarni ahamiyati qanchalar muhim ekaniga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotidan bitta misol. Badr kunida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam meni amakim Abbosni qatl qilmanglar dedilar. Bo'ldi. Mana Badr g'azotining avvalida muboraza bo'ldi. Muborazada Utba ibn Robiya, Shayba ibn Robiya, Valid ibn Utba. Bu uchalasi qatl qilindi, muborazaga chiqib. Bu uchalasi musulmonlarning safida turgan Abu Huzayfani otasi, ukasi va amakisi edi. 3 ta jigaridan ajrab turgan Abu Huzayfaga Rasulullohning buyrug'i keldi. Rasulullohning amakisi Abbosni o'ldirmaymiz ekan. Bu yerga alamda turgan sahoba achchiq ustida, "Ha nima? Bittamizning otasi, inisi, amakisi qatl qilinadi-yu, Abbos qatl qilinmas ekanmi? Vallohi agar peshonamdan chiqsa yuziga qilich uraman" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning buyrug'iga ochiq qarshi gapirdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijrat qilib ketganlarida Makka dan Madinaga Abbos ibn Abdul Muttolib Makka da qolgan edi. U musulmon edi. Rasulullohning buyrug'i bilan qolgan edi. Makkaning xabarlarini, Qurayshning xabarlarini Rasulullohga yetkazib turar edi. Agar Quraysh bilan birga kelmasa Badrga, siri oshkor bo'lib qolar edi. Shuning uchun birga kelgan edi. Shuning uchun payg'ambarimiz aytgan edi, amakimni o'ldirmanglar deb. Amakimni o'ldirmanglar, u musulmon desa yana siri oshkor bo'lib qoladi. O'ldirmanglar demasa, musulmonlar qatl qilib qo'yishi mumkin. Shuning uchun o'ldirmanglar dedi. Mana endi hamma ishlar tamomiga yetib, tafsilotlar ma'lum bo'lgandan keyin Abu Huzayfa roziyallohu anhu aytgan so'zga qattiq pushaymon bo'ldi. Chunki kelgan ma'lumotni to'liq tekshirib, sirini, haqiqatini bilmasdan turib, gapirib o'rgan edi. Falonchi anaqa ekan desalar, darrov hukm qilib yormaslik kerak-da. Rasululloh aytganlar, seni oldinga bitta odam, bir kishi bitta ko'zi o'yilib kelsa, meni ko'zimni falonchi o'ydi desa, narigini ustidan hukm chiqarmagin, shoshilmagin, u ham kelsinchi, ehtimol uni ikkala ko'zi o'yilgandir. Shuning uchun shoshmaylik akalar, ukalar. Demak, mohir rahbarning qo'lida tekshirilgan aniq ma'lumotlar bo'lishligi kerak. Bolangizni yurish-turishi o'zgarib qoldi. Qo'pol bo'lib qoldi. Gap qaytaryapti. Namozlarga beparvo. Birdaniga qo'lida pul paydo bo'lib qoldi. To'satdan katta mashina minib qoldi. Qaysi pul degan? To'satdan katta biznesga kirishib ketdi. Qayerdan? Uyiga kech kelyapti, ozib ketdi, semirib ketdi va hokazo. Yana rahbar buyurgan buyrug'ini amalga oshirishligini nazorat qilishligi kerak. Agar buyursa-yu buyrug'iga amal qilinmasa, buyrug'i bajarilmasa, bunaqa buyruqda qadr bo'lmay qoladi. Mana shu rivojlangan mamlakatlarda qaraydigan bo'lsak, nimani ko'ramiz? Juda ko'p sabablar bor rivojlanishiga ularni. Shulardan bittasi buyruq chiqarildimi, hamma bajaradi. Yo'qsa yo'qmasa bajaradi. Shuning uchun ular rivojlanib ketdi. Bergan buyrug'ingizni nazorat qilib, uni bajarilishligini tahqiq qilishligingiz ham mana shu haymananing ma'nolaridan bittasi ekan. Yana rahbar odam birodarlar, rahbarlarga tegishli narsalarda o'zi boshqarayotgan odamlardan ustun bo'lish kerak. Agar usta bo'lsa hunarida, ilm bo'lsa ilmda. Agar ustun bo'lmasangiz, ularni haymana qila olmaysiz. Maktabda direktori agar ilmiy saviyasi qo'lidagi o'qituvchilardan baland bo'lmaydigan bo'lsa, muallimlar uni to'g'atmaydi.
Shuning uchun rahbar odam, bir jamoatni boshqarayotgan odam o'zini sohasida qo'l ostidagilardan ustun bo'lishligi kerak bo'ladi. Yana muammolarni hal qilish qobiliyati dominant odamning muhim xususiyatlaridan. Muhaymin insonda, mana shu haymana qo'lida bor bo'lgan insonda mana shu muammolarni hal qilishlik qobiliyati ham bo'lishligi kerak. Bunaqa qudratning ikkita sharti bor. Birinchisi ilmiy qismi, ikkinchisi amaliy qismi. Muammoni hal qilish uchun avval muammo haqida ilmingiz bo'lishi kerak. Endi bu muammoni hal qilgani strategiyangiz, rejangiz bo'lishligi kerak. Aks holda bu odam o'zi boshqarayotgan joyini vayron qiladi. Yana rahbar odam, boshliq odam qo'l ostidagilarni talablarini qondira olishi ham kerak. Agar qondira olmaydigan bo'lsa, bu rahbarning quvvati ketib qoladi. Masalan, ota oilada. Agar ishlamasa, bekarchi bo'lsa, nochor bo'lsa, yalqov bo'lsa, oila a'zolarining ehtiyojlarini qondira olmaydigan bo'lsa, yoki shaxsiyati zaif bo'lsa, siyosati yo'q bo'lsa, farzandlar itoat qilmay qo'yadi. Farzandlar kim itoatiga o'tib ketadi? Badavlatroq, uylarga ko'proq foyda keltira oladigan tomonga olib ketadi. Unga ta'sir o'tkazadigan tomonga o'tib ketadi. Ammo otani biz aytgandek topish tutish o'rnida bo'lsa, siyosatda qattiq yurgizsa, o'zi mahkam, mustahkam shaxsiyat bo'ladigan bo'lsa, itoat qilinadi. Endi birodarlar, bu yerda biz pul topayotgan otani bolalari quloq solmaydi, otasiga demoqchi emasmiz. Kambag'allik ikki xil bo'ladi. Taqdir kambag'alligi, yalqovlik kambag'alligi. Taqdir kambag'alligi tushunarli. Alloh taolo har qancha ishlamasin, har qancha harakat qilmasin, faqir deb yozib qo'ygan uchun boyimayapti. Biz bu kambag'allikni aytmayapmiz. Biz yalqovlik bilan kambag'al bo'lgan otani aytyapmiz. Tushunarlimi? Xo'p, pul topmayapti, katta pul topmayapti ota. Lekin taqvoli, shaxsiyati kuchli, siyosatini mahkam ushlagan odam bo'ladigan bo'lsa, pul topmasa ham bolalar quloq soladi. Chunki bunaqa ota Allohni tanitsa bolalariga, Allohni tanigan bolalar otasini puli bor yo'qligiga qaramaydi. U meni otam deydi, jannatimning bitta eshigi deydi. Tirikchilik bilan shug'ullanmasdan doim masjidda o'tiradigan bir odam. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga haligi yigitga seni kim boqadi deb so'radilar. Haligi yigit akam dedi. Deganida ahuka a'badu minka. Akang sendan ko'ra ibodatliroq ekan dedilar. Tushunarlimi? Demak, ota farzandlariga, ota oilaga gapi o'tish uchun mana shunday bir shaxsiyat bo'lishligi kerak. Muhaymin rahbar bo'lgan kishi qo'l ostidagilar bilan qilayotgan muomalasida shafqatli, mehrli bo'lishligi kerak. Agar shunday bo'lmaydigan bo'lsa, hech qachon ularning qalbiga ega bo'la olmaysan, ularni ihota qila olmaysan. Mana shu Amerika dunyodagi eng ko'p mashina ishlab chiqaradigan mamlakatlardan edi. Tarixda bir davr bo'ldi. Amerikaning o'zida minilayotgan mashinalarning 60 yoki 70% Yaponiyada ishlab chiqarilgan mashinalarligi aniq bo'lib qoldi. Dunyodagi eng ko'p ishlab chiqaradigan mashinani davlatda Yaponning mashinasi ko'payib ketdi. Bu Yaponning mashinasi Amerikaning mashinasidan afzalligi, texnik tomonlardan ustunligi emas ekan sabab. Sababni qidirib qarasa, Yaponiyada ishlaydigan ishchi kelajagiga kafolangan ekan. Ishida xuddi direktorning kuyovida his qilar ekan o'zini. Kompaniyaning daromadiga bir qismiga sherik ekan. O'shuning uchun uni o'zini ishiga bo'lgan munosabati boshqacharoq ekan. Ana shu yaponiyalik katta mashina kompaniyaning direktori ishchilar bilan birga o'tirib ovqatlanar ekan. Orada mehr bor ekan. Ishchilarning puxtaligi, ishiga vijdonan yondashining sababi shu edi. Natija ham shunga yarasha bo'ldi. Sizni yaxshi ko'rib, sizga hurmati, haybati bo'lib turib bo'yinsunishi bitta narsa, sizdan qo'rqib, ishdan haydab yorishingizdan, oyligini qirib qo'yishingizdan ishlashligi, bo'yinsunishi ikkinchi narsa. Shuning uchun atrofimizdagilar, birodarlar, rahbar bo'lsak, o'zlarini biz bilan birga bo'lganda foyda ko'rishlarini his qilish kerak. Shunda bizga fidoyi bo'ladi, xizmatda qoyim turishadi.
Bu najahul haymana, muvaffaqiyatli boshqaruvning belgisi deyiladi. Al-muhaymin boshqaruvchi insonga uni qo'l ostidagilari yaxshi ishlarda taqlid qilsa, ana shu rahbarga ulardan ham ulushi bo'ladi. Chunki ota namozda doimligini farzandlar ko'rsa, haromdan taqvo qilayotganligini ko'rsa, farzandlar albatta otaga taqlid qiladi. Qush ana shu yaxshi taqlid uchun ota o'zi o'sha yaxshi ishni qilib turib savob olsa, unga taqlid qilgan farzandlardan savob ham otasiga albatta yoziladi. Agar buni teskarisi bo'ladigan bo'lsa, ota ichsa, cheksa, namoz bilan ishi bo'lmasa, farzand shu narsani ko'rib taqlid qiladigan bo'lsa, qana bo'ladi? Bunaqa otaga taqlid qilgan osiy farzandlarning o'zi ham gunohkor, mana shu yo'lda ko'rsatib bergan ota ham gunohkor bo'ladi. Xulosa, Alloh taoloning Al-Muhaymin ismidan qanday ulush olamiz? Sen birodar ota sifatida, muallim sifatida, rahbar sifatida qo'l ostingdagilar ustida muhaymin bo'lishing kerak. Bu nima degani? Ularning holidan xabardor bo'lish, ularga shafqatli, muhabbatli bo'lish, ularni hidoyatda bo'lishiga haris bo'lishing degani. Chunki qiyomat kunida har bittamiz qo'l ostimizdagilar haqida mas'ul bo'lamiz. Rasululloh aytganlar: "Kullukum ro'in va kullukum mas'ulun an ro'iyatihi." Har biringlar boshliqsizlar va har biringlar qo'l ostidagilar haqida ham mas'ulsizlar. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Vassalamu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.